Shu videoni ko'rayotgan birodarim, albatta shu yaqin kunlarda ham sizga xuddi mana shunday uylar nasib qilsin, inshaalloh. Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Farg'ona shahar markazida, San'at saroyini shundoqqina ro'parasida maydoni 120 kvadratli ajoyib kvartiramiz sotuvga chiqdi. Etaji ham ikkinchi etaj, xonalari keng-keng, ikkita ikki xonali uyni birlashtirib uch xona qilib yuborishgan ekan. Egalari kenggina kvartirani yaxshi ko'rishar ekanda. Oyoq taglari laminat qilingan, bir emas, ikkitadan balkonlarga ega. Rayon juda ham tinch, gaz, свет, suvdan umuman muammosi yo'q. Ko'z bilan ko'rgan barcha jihozlar qoladi, телевизорный zonalar qilib qo'yishgan. Uyimizni narxi ham 75 ming dollar baholashyapti egalari, yana oz moz kelishtirishadi. Ikkita yotoqxona, санузел, kenggina oshxona, kenggina mehmonxonaga ega bo'lgan uyimiz San'at saroyini shundoqqina ro'parasida joylashgan. Quyidagi raqamlarga tez qo'ng'iroq qilinglar, bunaqa uylar tezda sotilib ketadi. Sizlarga albatta shu uyni chiroyli narxda o'zim olib beraman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.